Giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish yo'nalishida Davlat xavfsizlik xizmatining Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Xususan, Afg'onistondan 25 kilogramm 444 gramm opiy va 11 kilogramm 86 gramm gashish moddalari mamlakatimizga kontrabanda qilinganligi aniqlanib, ushbu zahri qotilning buyurtmachilarini qo'lga olish bo'yicha choralar ko'rildi. Natijada nazorat ostida Samarqand shahriga yetkazilgan giyohvandlik vositalarini qabul qilib olgan vaqtlarida 1989 va 1997 yillarda tug'ilgan ikki nafar mahalliy fuqaro hamda 1993 va 1995 yillarda tug'ilgan ikki nafar xorijlik fuqaro ushlandi. Xizmatning Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi va chegara qo'shinlari hamda ichki ishlar va bojxona organlari hamkorligida o'tkazilgan boshqa tezkor tadbirda esa 1955 va 2001 yillarda tug'ilgan ikki nafar Afg'oniston fuqarosi Termiz xalqaro savdo markazida 1 kilogramm 76 gramm opiy moddasini shartli xaridorga 5000 AQSh dollariga sotgan vaqtlarida qo'lga olindi. Aniqlanishicha, ular giyohvandlik vositalarini yashirin tarzda olib kelishda o'z ichki organlaridan jonli konteyner sifatida foydalanishgan. Hozirda har ikki holat bo'yicha qonunbuzarlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 246 moddasi 2 qismi va 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda giyohvandlik vositalari savdosi bilan bog'liq holatlarga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 15 20 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.